Agarda shu video rekizdan chiqqan bo'lsa, taqdir ekanki shu videoni ko'rish nasib qilgan. Agarda shu yergacha ham o'tkazib yubormagan bo'lsangiz, qo'ldan kelgancha beminnat yordamingizni berishingizni so'rab qolaman. To'g'ri, yangi yil arafasi yaxshi yurgan kayfiyatingizni buzmoqchi emasman. Mana yangi yilga ham bir kundan kam vaqt qoldi. Aniqrog'i nechadir soatlar desak ham bo'ladi. Hamma o'sha soatlar tugashini kutayotganda, yangi orzular bilan keyingi yilga startda turgan bir paytda, shuncha harakat bilan orzulariga yeta olmaganlar qatorida men ham qolib ketyapman. To'g'ri, meni hech kim tanimas, videolarim ham rekka chiqmas yoki kimdirga yoqadigan videolar tayyorlamasman. Chunki o'sha hammaga yoqadigan kimdirlarni aldagan videolardan shu yemagan videolarimni afzal bilaman. Sizlardan shuni so'ramoqchimanki, yangi yil kelishiga menga ham ozroq yordamingiz kerak. Mening ham orzularim orzuligicha qolib ketmasligiga siz yordam berasiz. Agarda shu video rekingizdan chiqadigan bo'lsa, bir dona obuna bo'lib qo'ysangiz, kelayotgan yilni 10 mingta obunachi bilan kutib olish nasib qiladi. To'g'ri, 10 mingta bo'lishim juda qiyin. Chunki sizlarga men UC yoki akkaunt berganim yo'q. Lekin poddeshi qiladiganlar ko'payib, bir dona like bilan obunani bosib qo'yishsa, kommentariyaga yangi yilga necha soat qolganda ko'rishganini yozib qo'yishsa, taqdir bo'lsa 10 mingta bo'lamiz. Agarda malol keladigan bo'lsa, shart emas. Yangi yilingizni yaxshi o'tkazing. Men esa hech bo'lmasa 200 soatdan poddeshi qilib 5 mingta bo'lsam ham orzularimni keyingi yilda amalga oshiraman. Sizga esa katta rahmat.